Xudoni besh mahal eslamasak ham, Xudodan qo'rqardik o'sha kezlarda. Har bahor Xudo deb ekin ekardik, Xudodan rizq kutar edik kuzlarda. Yolg'iz sigirimiz bo'lganda nobud, onam ko'z yoshiga to'lganda dunyo, otamning fikricha sinovdir yoxud bizdan ranjiganin bildirgan Xudo. Xudodan tovonga kirsa ham nashtar, kimningdir omadi chopsa Xudodan, o'shanda bizlarni Xudoga tashlab, otamning otasi o'tdi dunyodan. Shopinni bilmasdim o'sha kezlarda, dilgir musiqaga yetmasdi aqlim, agar bilganimda har bir notasin, bolalik chog'imga qilardim talqin. Bizlar yoppasiga mehnatkash edik va Namrud qavmidan topmasdik xabar. Qishloqdagi sirli masjid oldidan uyalib, qisinib o'tardik har gal. Og'ir ketmonlarning tevalangani hanuz qulog'imda urib turar bong. Begona o'tlardan tozalar edik, Xudoyim yaratgan tuproqni har tong. Sadaqa balodan etar deb holi, qishloqdan pul yig'ib so'yar edik qo'y. Yopinib borardi onam ro'molim, otam qalpoq kiyib ko'rsatardi bo'y. Bola chaqa uchun misoli bayram, o'yin kulgu bilan qorin to'yardi. Ismoil nabiyni tanimasak ham, Xudo bizni juda qattiq suyardi. Eslasam ko'nglimning tubida fig'on, ko'zimdan Zamzamning suvlari oqar, Yusufdek quduqning tubida nolon, qismatga ko'nardi bizning qishloqlar. Keyin men ulg'aydim, ko'nglimda orzu, dunyo eshigini tepdi dam-badam. Onam uzuq yuluq duo qildi-yu, xo'mrayib taqdirga tan berdi otam. Bu siyqa hayotim etmasman bayon, Qashqir vodiysidan sotib safsata, asabiy ko'zlarda bo'lar namoyon. Chekkan zahmatimning izi albatta. Zahmatkash ovulim o'sha kezlarda ancha xudojo'yroq edilar mendan. Ko'zdan panaroqda aroq ichardi, hazar qilar edi tuhmat yolg'ondan va jahl otidan tezda tushardi. Har kuni nolimas edi zamondan, gunohga botishdan iymanishardi. Xudoni besh mahal eslamasa ham.